Siz Qur'on yodlashni 6 yoshga kirganimda boshlaganman. Mashalloh, 6 yoshda. Ha. Qachon tugatdingiz? 7,5 yoshimda tugatdim. Demak, 1,5 yilda Qur'onni to'liq yod oldingiz. Qanday yod oldingiz? Kim yordam berdi? Qur'onni radiodan eshitib yodladim. Shayx Abdurahmon Huzayfiyni eshitardim, mashalloh. Tajvid qoidalarini o'rganishimda otam yordam berdilar. Siz eshitib, so'ng otangizga o'qib berardingiz. U kishi menga tajvid qoidalarini o'rgatganlar. Bir kunda qanchadan yodlar edingiz? Maktab kunlari bir kunda ikki betdan. Hafta oxiridagi dam olish kunlari va ta'til vaqtlarida 3-4 betdan yodlardim. Bir kunda 6 bet yodlagan paytim ham bo'lgan. Mashalloh, taborakalrohman. Bir kunda qancha takror qilasiz? Maktab kunlari 1 yoki 1,5 pora. Yozgi ta'til kunlarida yoki haftaning dam olish kunlarida 5 poragacha takror qilaman. Muhammad Aminning gapiga e'tibor beraylik. U bir kunda 2 betdan yod oladi va 2 pora takror qiladi. Ta'til kunlarida esa 5 poragacha takror qiladi. Mashalloh, taborakalrohman. Qur'onni muhofaza qilish ana shunday bo'ladi, ey hofizi Qur'onlar. شوقا تفيض به الدموع ينساب سحرا بالضلوع بالنور في كل اتجاه. O'quv jadvali tig'iz, Qur'on yodlaydi, har kuni Qur'on takror qiladi. Qo'shimchasiga Shayx Muhammad ilmiy matnlarni ham yod oladi. Lekin mashalloh taborakarrohman, u futbol o'ynashga ham vaqt topadi. Hamma kabi sevimli mashg'uloti bilan shug'ullanadi. Alloh uni o'z muhofazasida saqlasin. Shayx Muhammad, shuncha narsa o'qirkansiz. Matnlar, qiroat, hadis, fiqh, aqida, bular sizni butunlay band qilib qo'ymaydimi? Hali yosh bo'lsangiz, futbol o'ynash, sayr qilishni yaxshi ko'rasiz. Bular uchun vaqt topa olasizmi? Qur'on yodlash meni o'ynashdan to'sib qo'ymaydi. Qanday qilib? Qur'on, matnlar va boshqa narsalarni yodlash uchun ham, sevimli mashg'ulotlar bilan shug'ullanib o'ynash uchun ham vaqt tayin qilingan. نور مبين للعابدين مدى السنين نور على نور لنا درب السعادة كل حين منه شفاء للصدور برهانه بين السطور وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين. Keling, endi Qur'ondan savollar bersam. Bir sinab ko'raychi. Yaxshi. Tayyormisiz? Ha. Hozir mushafimni olay. Birinchi savol. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. Bu qaysi sura? Sayyidimiz Ibrohim surasi. Ha, to'g'ri. Oyat raqami 19. Mashalloh taborakarrohman, to'g'ri. Sahifa raqami 258. Mashalloh taborakarrohman. Bundan avvalgi oyat qaysi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين كفروا بربهم ما شاء الله. أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح اللي في قبل. Undan ham oldingisi. يتجرعه ولا يكاد ما شاء الله، يسيغه تبارك ويأتي الرحمن. سألته في السؤال يجاوب الآيات اللي قبلها لو أسأله. Yaxshi. Uni yutishga urinadi-yu yuta olmas oyati sahifaning nechanchi qatorida? أي سطر؟ 11-qatorda. Sanab ko'ramiz. 1, 2.